Qani, oshxonaga kiring. Yashil, qizil, sariq rang-barang chuchvaralar tayyorlaymiz. Qani, ketdik. Lavlagi, shpinat, sabzi соковыжималка dan o'tkazib olamiz. Bir piyola сок, bir piyola issiqroq suv, bir dona tuxum, tuz. Un solib xamir qilib olamiz. Qizlar, e'tibor bilan ko'ryapsizlarmi? Uchalasiga ham tuxum, tuz solindi. Kamerada yetkazib bera olmadim. Juda chiroyli. Qayla bilan начинка sini tayyorlaymiz. Xohishga qarab go'sht yoki qiyma qovurib olamiz. Keyin piyoz solamiz. Tuz, murch, paprika, bir qoshiq tomat, yarim qoshiq shakar, bir qoshiq un. Qovurilgandan keyin 2 piyola suv solamiz. Идеальный qayla tayyor. Начинка siga qiyma, maydalangan piyoz, tuz, murch solib aralashtiramiz. Qizlar, yoyib bukib oldim. Go'zalligini qaranglar. Ko'zni quvnatadi. Endi qaynab turgan suvga birin-ketin pishirib olamiz. Chuchvara, qayla, qatiq, укроп. Dasturxonga tortishingiz mumkin. Retsept yoqdimi? Tayyorlab ko'rasizmi? Sahifamga obuna bo'ling.